bitta sohada nomerading bo'lgan va qolgan sohalarda passiv investitsiya hisobiga daromad topishi harakat qilish kerak. Shuni hisobiga menda ham mana bitta kompaniyada asosiy faoliyatim Richaromada ishlayman. Aktiv biznesim va 10ga yaqin loyihalarda investorman. Passiv. Ko'ryapsizlarmi? Bitta loyihada emas, unda cheksiz. O'zimga men strategik o'zimga maqsad qo'yganman. 10 yil davomida 100 ta kompaniyaga kiraman deb. 100 ta. Bu yil mana 10 tani plan qilganman, 10 taga harakat qilyapmiz. Tushunyapsizmi? Sizda ham xuddi shunaqa plan qilsangiz, 10 yil davomida har yili 10 ta proyektga investitsiya qilsangiz, 10 yilda 100 ta proyekt bo'ladimi? 100 ta proyektdan bor yo'g'i 100 dollardan kelsin. Qancha bir oyda keladi? 10 ming dollaringiz bor degan. 10 ming dollar normal bir oyda ishlamasangiz ham O'zbekiston sharoitida yetadimi yo'qmi? Himoloy yetadi, to'g'rimi? O'shaning uchun o'zingizni biznesingizni kattalashtiring, brend qilishni o'rganing va uni masshtab qilishga harakat qiling. Mana Zokir aka bilan ham ko'p bu ham gaplashdik. Zokir somsa deydimi? Somsada nomrading. Lekin bular somsadan keyin nima restoran biznesiga o'tib ketib qolganda. Yaqinda mana o'tgan gal kelganimizda sal qoldi 50 ming dollar pulni yo'q ketish sal qoldi. Nega? Anoga temir nima deydi? Almaturami? Almaturaga tikmoqchi. Tasavvur qiling, umuman boshqa sohadan pul topgan, vobshe tushunmaydigan sohaga pul tikyapsiz. 99% mana shu investitsiya noto'g'ri investitsiya. Nega? Birinchi investitsiyaning qoidasi tushunmagan sohangga burning tiqma degan. Ikkinchidan одноразовый сделкалар sizga hech qachon manfaat keltirmaydi. Bir marta kupi i prodai bo'ladi-yu. Arzonga olib nima qilish? Qimmatga sotish. U pulingizni ko'paytirib bermaydi. Undan ko'ra armatura biznesi bilan shug'ullanadigan kompaniyaga sherik bo'lgani to'g'ri. Tushunyapsizmi? Armatura yoki metal yoki dom qurish o'shalarni bilan sherik bo'lsa investor bo'ladi u. Lekin o'zi armaturani olib qo'yib, keyin qimmatroq sotaman deishlik eng katta xato. Investor emas u, u biznes u. Tushunyapsizmi? Shu o'tgan gal mana shu tavsiyamizga aytuvdim, o'sha katta xato qilasiz deganimga rioya qildilar. 50 mingni keyin kelgimchi uje 60 ming qildi. Bitta qarsak bo'lsin. Har tugul yo'qotma. Hech bo'lmaganda yo'qotib qo'ymabdi-da eng katta peshana teri bilan bitta biznesdan o'lib, tirilib bir pul yig'amizda nima bo'ladi keyin? Birdaniga bizada yo'qotishlar bo'ladiki, sababi uje boshqa sohadan yana ko'p pul topaman degan fikr bo'ladi. Yo'q. Boshqa soha siz investorlik bo'lganingizda to'g'ri, vaqtingiz kam sarflaysiz. 2 soat, 1 soat vaqtingiz sarflaysiz, pulingizni tikkansiz, rezultat katta bo'lmaydi. Lekin nima bo'ladi? Saqlab qolinadi pul. Tushunyapsizlarmi? O'shanchi aniqroq bo'ladi. Ya'ni o'zingiz qilganda o'zingizni bor biznesingizni rezultatini kamaygani hisobiga u bo'ladi. A bunda nima bo'ladi? Tasavvur qiling, passiv qildingiz endi. 1 soat vaqtingiz sarflayapsiz. 1 soatga 8 soat, 9 soat, mana bu yerda 10 ming, bu ham 1500 dollar beryapti. Lekin o'zingizni biznes 8 soat kamaymagan uchun o'sha 1 mingni olyapsiz. Mana bu yerda yana 500 olyapsiz. Savokupni qo'shganingizda qancha olyapsiz uje? 1.5 ming olyapsiz. Mana bu yerda ham ko'p ishlayapsiz, ham mingni o'zidan ortmadi. Ko'ryapsizmi? Chunki ko'p biznes bu ko'p muammo degani. Yana to'g'rimi? Qancha biznes ochsanglar shuncha muammo bo'ladimi? Xodimlar yetishmovchiligi, xodimlar o'g'irligi, xodimlar nima vaqtida mahsulotni kelmasligi, nima ostatka tovar bo'lib qolishligi hammasi problema. Tasavvur qiling, sizda 1000 ta biznesingiz bor, hammasini problemasini yechish kerak. Vaqtingiz yetadimi? Umringiz yetadimi? Yetmaydi. Tushunyapsizmi? Undan ko'ra boshqalar u problema bilan shug'ullansin. O'shalar o'sha aktivni biznes bo'lsin, siz unga nima qiling? Investor bo'ling. Eng zo'ri mana shu modeldan agar borsanglar, o'ylaymanki, har qanday inson moliya erkinlikka erishsa bo'ladi. Ya'ni moliya erkinlik degani hammamiz tushunamiz nima degani? Bizani passiv daxotlarimiz agar bizani bir oylik xohlagan xarajatimizni qoplashni boshlasa, siz o'zingizni moliya erkin deb hisoblasangiz bo'ladi. Средний misol uchun bu o'rta Osiyodagi O'zbekistonda 5-10 ming atrofida menimcha bo'ladi, to'g'rimi? 5 ming har oy kelib turadigan joyingiz bo'lsa, menimcha hamma xarajatlaringizga yetadi. Yeb icharingiz, o'sha kiyinishingiz, sayohatlaringiz, yig'ib-yig'ib uchun mashina olishingiz yoki to'ylar qilishingiz, farzandlaringizni o'qishlari, sayohatlarga chiqishlik bemalol yetadi, to'g'rimi? O'shaning uchun format da mana bizga
muzi va sizlarga ham bugun to'g'ri kimni loyihasi bo'lsa qanaq qilib to'g'ri investor jalb qilish mumkinligi haqida gaplashamiz va loyihani jozibadorligi va investitsiya qilishda noto'g'ri xatoliklar bor. Bu 10 ga yaqin avtomat nesozdinda qiladigan xatoliklar bor. O'sha xatoliklarni tushuntirib o'zimiz xato qilib yo'qotishlar qilganmiz, o'shani tushuntirib berishga harakat. Endi ustozlarimiz Saidmurod Davlat asosiy bo'lsa, Temchenko da ham o'qib chiqdim, ham onlayn o'qiganman. O'sha aynan pandemiyada va bu yil 2022-yil niyat qiluvdim Moskvada 3 oy 4 oy qatnadik. O'sha bunda ham ustozimizda moliya aynan bular SNGda rus xalqlariga moliyaviy sotxonlik bo'yicha nomer 1 trener hisoblanadi.